muhtarım Gülboşumuz aytganlari, 3-chi reinitsiyasiya poy devorini mana shu maktablar, mana shu yoshlarimiz Al-Biruniy izdoshlari, Ibn Sinoning izdoshlari olib chiqishadi. Har bir sinflarimiz zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan. Har bir sinfimizda multimedia va boshqa oborudovaniyalarimiz bor. Hammasi tashkil etilgan. Undan tashqari eng asosiy ma'naviy, ya'ni ilmiy salohiyatimizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bular tajribali o'quvchilar tomonidan beriladigan maxsus pedagogik texnologiyalar asosida beriladigan interaktiv darslarga taqalib o'tish mumkin. Ya'ni o'quvchilarimizni zerikarli darslar kutmaydi bu yerda. Albattaki qiziqarli, o'yinqaroq, bir zerikmaydigan holatdagi darslar tashkil etiladi bizda. Bu farzandlarimizni o'qishga bo'lgan shijoati va g'ayrati, muhabbatini kuchaytirish uchun. Bundan tashqari o'ziga xos adabiyot darslari tashkil etamiz. Ya'ni kitobxonlik ruhini, kitobga bo'lgan muhabbatni yana ham kuchaytirish uchun bu narsa bizga juda ham zarur. Bugungi kunda dolzarb masalalardan biri.